Sizmi? Assalomu alaykum, hurmatli omalar, yaxshimisizlar? Bugun 19 aprel 2026 yil Hazorasp qo'y bozoriga keldik. Qo'zichilarga keldik. Qani qo'zichilar shashtiga bitta yuvosh keldi. Bir yandan ko'rsatib o'taman hozir. Hurmatli obunachilar, ina qo'zi ko'paygan, hurmatli obunachilar. Endi asta-asta kelib so'zlashib olsangizlar bo'lar. Shundan narx-navolarni ko'raylik. Qara, bu qo'zi necha so'm? Qo'chqor urg'ochimi bu? 3 million 300. Buni uchdan pasti qaysi? Uchdan pasti yo'q ekan. Qo'zilar chiroyli. Shu qo'zilarga qiziqsangizlar, shu ukamizda bor. Telefonlashib, so'zlashib olarsan. Telefon nomerini qoldirmanglar. 93'te Aha. 141 55 70. Hurmatli obunachilar, shu qo'zilarga qiziqsangiz telefonlashinglar, uchdan ziyod deydi. Assalomu alaykum. Shu bola arzon sotmaydi bo'lsa, boshqa arzon sotmaydi lekin deydi. Assalomu alaykum. Yaxshimiz. 50 dan 8 i qoldi. Bozor dilidan tushirding. Iloji bo'lsa 3 dan pastlik besh topib ketdik, topib kelibsan, ina xudo xohlasa. Qana, bu ishi nechasi eng kichkinasi? 26,5dan saylab oladi. Bu qo'chqormi, urg'ochimi bular? Qo'shqonlari qolmadi aka. Ha, urg'ochilar qoldi, 26,5dan saylab oladi. Buni 25 olsam berib beramiz. Voy boy, qo'zichilarning shashti. Qo'zi masalasi sal yuvoshib kelyapti-da, endi bilmayman, bundan ham yuvoshamay yo'qmi, bilinmaydi lekin. Ondagilar nima deydi, arzon bermayacakman ikkala bo'lgan joylaringizda. Bo'ldi, tamom, mahkam bo'lar, iloji boricha arzon sot xalqimiz bu hech. Yo'q, pula gap topmang, pul закон oldi. Puli topsangiz, xudo xohlasa, ina. Qo'zilar 26,5 beraman dedi. Qo'zilar shu 10 kilo, 12 kilo keladigan qo'zilar, hurmatli obunachilar. Yaxshi, ko'ramiz qo'ydan bo'lsin. Yaxshi, yo'lingiz bo'laversin. Ha, shu qo'zi necha so'm bo'ldi? 2,5 bo'ldi. Qo'chqormi, urg'ochimi? Qo'chqor. Qo'chqor qo'zi 2,5 million bo'ldi, hurmatli obunachilar. Bozorning savdosi shu, bozorning shashti shu, bozorni ko'rib olib turibdilar. Ina, hurmatli, bu qo'chqormi, urg'ochimi? Qo'chqor. Puli necha so'm? 3,5 deb. Pulni 3,5 aytib turibdi. Qo'zida 18-20 kilo yaqin go'sht bor. Qo'zida. Xo'sh, necha bozorcha sotib turibdi? 3 million 300. 3 million 300, 160, 170 dan aylanib turibdi. Bu deymi, tandorlar. Shu vajlari 17, 18 ga kela kelaydi. Qo'zi qurg'oshin deydi, bu tandor ekan. Yaxshi, yo'llanmalar. Qara, bu ikki kishidan qo'zi necha so'mdan ekan bular? Necha so'mdan aytdingiz? Ikkisini pulimi, birsinikimi? 22 800 000 so'm ekan. Hurmatli obunachilar, bozorimiz shashti shu. Bozorimiz bugun serobchilik, qo'chqorlar ham so'rab olib turibdi. Ularning pulini ko'ramiz, ichida aylanib turganini. Qara, qo'zilar nerdan ekan bular? Ha? 32'den 32'den bu da Qo'chqormi, urg'ochimi bular? Qo'chqoram bu, urg'ocham bu. Darak ko'pmi, uyda bormi? Bor uyda. Qiziqqanlar telefon nomer qoldiring, nomer qoldirmang. 99'dan 942 27 66. Mana obunachilar, o'sha akamizda uydan bor deydi. Ismoil eshon qayerdasan? Qo'zilar qo'shar ekan. Shu yerda bo'lgan lekin bular. Ular Meysli, meysli. Bular olib boramidi? Bular shu yerda bo'lgan, bular qo'zilarni, qo'ylarni olib boqib, do'g'dirib shu yerda sotib oladi. Qo'shqor necha so'm ekan? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Savdo bo'ldimi? So'radingizmi, bildingizmi? Ben 44'e sattım. Bermadingizmi? Ben 45 sattım. Ben E, bersangiz 100 so'm, 100 xudo so'm, bersin 100 so'm, shuni. shuni. Men o'zim beraman, bermang. shuni Boy ber deb bo'lsin. turibman bir. Bering endi 100 so'm demang. Veremez, veremez. 4 million 400 ming so'm bo'ldi shu qo'chqorimiz. Ha, karakter. Qo'chqor 4 million 425 kilo kelar. Samiz bilan turgan narsa. Shunda hisob kitob aytaylik, ichidan tushagini. Qancha so'm aytding qo'chqor? 5 deb tuman kelish. 5,5. So'radilarmi, bilsa qara? 5 so'radilar, 5 million 200, 5 million 300 deb aytadi. 5 so'ramasa beraversin, ariq ekan bu, baqada ekan. Ariq ekan bu, so'yladi hammasi ekan. Assalomu alaykum, yo'llar bo'lasiz, yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Obunachilar, bu necha so'm aytdingiz buni? Bozor nechaga so'radi? 2 milyon 200'e sorar. Shundan bermadingizmi? Necha bo'lsa beracaksiz? 200-400 bo'lsa. Ha, 100 so'm, 200 so'm demay so'ragan bo'lsa bersangiz ha. Lekin shu vaji boqqan ham yaxshi. Hozirgi yangi 3 millionlik qo'z. Ha, ena bola bersa ko'p turmushsiz u bular. O'zini. Yine hurmatli obunachilar, baqadan qo'ylar olaman sizni shunaqda. 2 million 300 bo'lsa beraman dedi. Baq semirtirmaka bo'ladi. Buncha so'm dedingiz. Necha so'm deb turibsan uka? Bu qo'chqormi, urg'ochimi? Qo'chqor, Necha qo'chqor. so'm aytdingiz? Uni aybi yo'q. Navo axi. Qimmat aytmaga uyalma. Aytgani pulini ikki. He. Yo'q. Aytingga. Necha so'm bu? Necha 3 mi, 4 mi? Aytgay bana. He? 3 milyon 600 oldilar, lekin chiroyli vaj ekan. Qo'zi 20 kilo keladan go'shti bor ajoyib, mirg'a go'shti bor. 36 olsa 180 dan aylanibdi go'shti. Hurmatli obunachilar, lekin qo'zi semiz ekan. 20 kilo indamay keladi. So'yib ko'rib qo'yibman. Qara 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 nega bo'ldi aka? Assalomu alaykum. So'm aka bola. 11 million, 7 million. 8. Ko'z qo'chqormi? Ko'rni so'rang katta vajaga. Ozgina qaytib bo'ladimi? Ozgina qayta qo'y. 8 bo'lsa Hukumatga qaytib turadimi? Mana men deb turadi. Mayli, ozgina qayta qo'ying. Yaxshi, birdan asrab. Esa 7 million beradi, kim gap? 7 ga bersa, 8 qazon ish qiladi. Chiroyli yana bola qo'ygan 6 million 800 bermadim deymi? Yo'q, ona bermay deb turadi. Qaysisini? Uchisini? Uchisini. He, uchisini guring. Aslan voy, men yana bolani so'rab turibman. Uchisi to'g'ri. Uchisini. Shuni so'rlab olasiz. Qara bu yana bola qo'yincha so'm ekan? Qo'zi qo'chqormi? 5 million aytib turibdi yana bola. Bozor so'radimi bu narsa qara? Chega? Bermadingizmi? 5 million bering dedi. 5 million bo'lsa beraman dedilar hurmatli obunachi. Ena bola qo'zisi urg'och ekandan qo'chqor bo'lsa olib ketadilar ammo. Yaxshi yo'lingiz o'lasin, bu narxlar shu holatda ena bu ish. Qo'y bozorimiz bugun serabchilik. Qo'y ko'p. Savdo qizg'in baribir. Qo'zi olib turibdilar 2dan, 3dan, shu 2,5, 2 million, 3 million azalik qo'zilar olib turibdilar hurmatli obunachilar. Assalomu alaykum, yo'llar bo'lasiz. So'rtavoy jonliqlar har so'rsidan boy ish ukamizda. Telefon nomerini qoldirib o'ting. 99 117 65 65. Yaxshi yo'lingiz o'lasin. Savdo aydinmi? Bu savdo yaxshi. Qo'ydan, moldan hammasida savdo zo'r bu. Yo'llaringiz o'lasin. Mol bozor ham tuqqan-tuqqanki. O'kicha o'najillar. 4,5dan buni birini ikkini sotdingmi? Bunchadan so'radi bozor. Qo'zi falan so'm, men ham falan so'm deb turma, baribir qo'zini bir niyatini olib turibdilar. Buni sadaqa etsak, qurbonlik etsak boqmoq oladi. Kelishib ber. 3dan 6ga berasan ikkisini. Ber eshitib boqaman yemlime. Olunma. Çekile göğüş ver deysen bunu her birisi. Ha, nausunu bileseniz ha buna. 3 milyondan 6 milyon veremem. 1 tondan öksüz vuruş, 1 tondan öksüz vuruş veremem veresem ha. 1 tondan öksüz vuruş veremem. 3 milyondan soradık ben 3 alma dedin. 3 almam olmuyor ya. Hurmatli obunachilar, qo'y 20 kilo keladi desak, 3 olmam berman desa, вообще bir 170, 180 ga qarab aylanib turibdi. Kichik baqladan so'yladigani 140, 130, 150 aylanib turibdi. Chiroyli qo'chqor qo'zi 4 million deydi. Biltirgisi bu, boqsangizlar. Kelishib beraman. Yine uzun variant ekan. Telefon nomerini qoldirib o'taman. Telefon urib olaman desangizlar. Telefon nomerini qoldirib o'taman. 94'ten Hı hı. 341 88 00. Shu qo'ziga qiziqqanlar bo'lsa telefonlarga kelishib beradi, olib borib ham beraveradi. Qo'shqar 22, 23, 25 atrofi keladi, telefonlashib, savdolashib olaverasizlar. Hurmatli obunachilar, qo'zi Bozorimizga sig'maydi desam ham bo'ladi, lekin shu mashinalarda kelgan qo'zilar, lekin narx navosi baribir arzon emas, hurmatli obunachilar. Obunasini urib, laykini bosib o'tiringlar, sizlar uchun xizmatdamiz.